Aslida bu mening hikoyam emas. Lekin men buni bolaligimdan beri eshitdim. O'shandan beri shifoxonalardan qo'rqardim. Inspektor bo'lgan shifoxonaning har bir xonasini tashrif buyuruvchilar hali u yerdami yo'qmi deb tekshirish uchun har xil vaqtda kelar edi. Bilol hozirgi vaqtda 3-chi qavatda edi. U qavatda morg, ya'ni o'liklarni dafn etish yoki sovutib turish uchun tayyorlangan xona edi. Nima bo'lganda ham Bilol morg xonadan qo'rqa-qo'rqa o'tib ketdi. Shu payt unga polga eshik ishqalanib, zangor eshik tortilayotgandek tuyuldi, g'ichillagan ovozi bilan. Tabiiyki, uning vazifasi xonalarni tekshirish bo'lganligi uchun u o'sha tomonga borishga qaror qildi. U o'sha xonaning har burchagiga fonarni yoqdi. Qarasa, bir jasad bo'lishi kerak bo'lgan qutining og'zi ochiq turar edi. U uni ko'rdi va tekshirish uchun oldiga bordi. U yerda jasad yo'q edi. Shuningdek, uning bilan birga xonada hech kimsa yo'q. Bilol o'zini otish uchun ehtimol buni kimdir ochiq qoldirgan bo'lsa kerak deb o'yladi va morgning eshigini asta-sekinlik bilan yopib qo'ydi. U to'g'ridan to'g'ri liftga yo'l oldi va birinchi qavat tugmasini bosdi. Lift eshigi yopilayotganda bir ovoz eshitildi. "Hey, kutib turing, men ham kirishim kerak." Bu kasalxona libosini kiygan bir qiz edi. Uning yoqimli yuzi va uzun sochlari unga juda ham yarashib turar edi. Bilol yarim tunda bu qizni ko'rib hayron bo'ldi va eshikni ochdi. "Rahmat sizga, janob," dedi kichkina qiz. Bilol orqaga kulib qaradi. Keyin qiz ikkinchi qavat tugmasini bosdi. Bilol u qizdan kechasida u qiz nima qilayotganini so'radi. Qiz aytishicha, u faqat do'stining xonasida unutib qoldirgan narsalarini olish uchun ketayotganini aytdi. Bilol biror narsa deyishdan oldin liftga qaradi. Qarasa, u xuddi 4-chi etajga o'tib ketayotgandek tuyuldi va Bilol yana bir marotaba 1-chi qavat tugmasini bosdi. Lift yana pastga qarab yura boshladi, ammo 3-chi qavatda lift eshiklari ochildi. Bilol yo'lakda qandaydir ovoz eshitdi. Bu lift tomon tez yugurib kelayotgan odamning ovozi edi. Bilol tezda lift tugmasini bosib, eshiklarni yoping deya baqirdi. Haligi yugurib kelayotgan odam bilan lift o'rtasida 6 metrcha masofa qoldi. Haligi odam baqirar edi va lift eshiklari yopildi. Qiz sarosimaga tushgan holda Biloldan nimalar bo'layotganini tushuntirib berishini so'radi. Bu paytda Bilol qo'rqqanidan ter bilan qoplangan edi. Shu holatda Bilol o'qizga javob berdi. Uning qo'lida qizil belgi bor edi. Bu belgi faqat o'lganlarning qo'liga taqilar edi, deb javob berdi. Shu payt qizaloq ko'zlarini katta-katta ochib kuldi. Shu payt qizaloq asta-sekinlik bilan ko'ylagining yengini shimardi va Bilolga qizil belgini ko'rsatdi. Bilol bundan juda ham dahshatga tushdi. Qizaloq Bilolga biroz tikildi va unga tashlandi. Shundan beri o'sha kasalxonaning 3-qavatida turli xil qo'rqinchli voqea va hodisalar sodir bo'la boshladi.